Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi onlayn darsiga xush kelibsizlar. Bugungi onlayn darsimizni ipakchilik va tutchilik yo'nalishining 2-bosqich talabalari uchun taqdimot etamiz. Bugungi mavzumiz ipakchilikning kelib chiqish tarixi va xalq xo'jaligidagi tutgan o'rni. Bugungi mavzumuzni bevosita yorishdan oldin hammalaringiz bugungi mavzuni ko'rish bilan birgalikda tegishli xulosani chiqarish jarayonida o'tgan darsdagi manbalarni, o'tgan darsdagi mavzuni biroz mustahkamlab, bugungi darsimizga siz to'liq kerakli tushuncha orqali kirsangiz, bevosita bugungi mavzumuzni o'zlashtirishga imkoniyat tug'iladi. Bugungi mavzumiz bevosita yuqoridagi mavzu asosida biz 3 rezani e'tiborlaringizga havola qilamiz. Ipakchilik sohasining kelib chiqishi va tarqalish to'g'risida tarixiy manbalar va bu manbalarni bugungi kundagi ahamiyati, pillachilik tarmog'ini rivojlanishi va buyuk ipak yo'lining vujudga kelishi. Bu 2-chi rejamizda bevosita keltiriladigan manbalarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. 3-chi rejamiz ipakchilikning O'zbekistonga kelib kelishi va sohani rivojlantirish bo'yicha prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qarorlar bevosita bugungi 3-chi ma'ruzamizda o'z ifodasini topadi. Bugungi mavzumuzning dorzarbidagi bugungi mavzumuz to'g'risidagi ma'lumotlarni e'tiborlaringizga havola qiladigan bo'lsak, bu manbalar ipakchilik sohasi qishloq xo'jaligining muhim tarmoqlari bo'lishi bilan birgalikda davlatimizga valyuta keltiradigan soha hisoblanadi. Va bu soha bo'yicha bugungi kunda butun dunyoda 20 dan ortiq mamlakatlar shug'ullanadi va ipak xomashyosiga bo'lgan talab kundan-kunga o'z bevosita mavqeini yuqori darajada ekanligini ko'rsatib kelmoqda. Chunki tabiiy xomashyoga va ipak tolasiga bo'lgan talab bugungi kunda bir qancha sohalarda katta muammolarni, katta masalalarni yechishda xizmat qilmoqda. Va shu to'g'risida sohani bevosita biz to'liq imkoniyatlarini, to'liq maqsadini yorishdan oldin tarixiga biroz to'xtalsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki rejamizning asosiy birinchi qismida esa mana shu manbalar haqidagi kerakli bo'lgan o'sha tafsilotlar e'tiborlaringizga havola qiladi. Tarixiy manbalarda ko'rsatilishicha ipak va ipak to'g'risidagi ma'lumotlarning kelib chiqish holati bevosita bugungi kunda ana shu eng katta ipak bilan shug'ullanuvchi va ipak tolasini, xomashyosini yuqori darajada eksport qilayotgan Xitoy davlatining hududida yashagan insonlar tomonidan o'rganilganligi qayd etilgan. Va shu o'rinda esa bu Xitoy tarixchisi Chu Kinning ma'lumot berishicha va o'zining adabiyotlarida qoldirgan manbalardagi bevosita ifodalagan ma'lumotlariga ko'ra, Xitoy davlatining rahbari bevosita hozirgi Shandun provinsiyasi hududida bevosita imperatorlik qilgan Chinam davlatining asoschilari tomonidan bu soha bugungi kunda ana shu asosiy tarix, asosiy rivojlanishga bog'liq bo'lgan jarayonlarni o'z aksini bevosita ifodalab bergan. Va shu o'rinda esa ana shu Xitoy imperatorining malikasi Chuling va uning bevosita qizi Liching tomonidan mana shu sohani rivojlanishiga asos bo'lgan turtkilar ham ana shu fikrimizning isboti desak bevosita xato bo'lmaydi. Va bu Xitoyda asta-sekin ana shu ipak qurtini ko'paytirish, xonakilashtirishdan oldin esa yovvoyi ipak qurtlardan foydalanish, ularni dastlab ana shu ma'lum bir hududda boqish faoliyatiga o'rgatish va yuqori hosil olish choralari va shu bilan bog'liq bo'lgan amaliy ishlar qilinganligi ham tarixda bevosita qoldirilgan manbalar hisoblanadi. Bu to'g'risidagi manbani biz mana e'tiborlaringizga havola qilib aytayotganimizda, men sizlarga yana bir bor talabalarga eslab qoling degan ma'noda bu tarixning asosiy manbalarini bir-biriga bog'langan holatdagi ishlarini aytayotgan bo'lsak, mana shu pilla va ipak so'zlari tomonidan ana shu jarayon dastlabki ana shu Xitoy davlatining shakllanishiga ham asos bo'lganligi va shu orqasidan Yevropa va O'rta Osiyo mamlakatlari mana shu Sirk davlati bilan juda ham katta savdo-sotiq ishlarini yo'lga qo'yganligi, dastlabki davlatchilikning paydo bo'lishiga ham mana shu sohaning juda ham yuqori darajadagi ahamiyati borligi ham tarixda ana shu bevosita Chu Ling tomonidan qoldirilgan tarixiy manbalarda o'z aksini topgan. Mana bu yerda esa bevosita mana shu sohani qadimgi Xitoy hududidagi sirklar davlatidan toki hozirgi Xitoy davlatigacha bo'lgan davr oralig'idagi faoliyatning dastlabki shug'ullanish faoliyatiga oid bo'lgan ana shu ta'sirlar ham buning isboti sifatidagi ana shu tarixiy manbalarning bir ko'rinishi desak aytsak bo'ladi. Bu yerda esa o'sha ipak qurtini boqish, pilladan ipak olish holatlari dastlab qanday amalga oshirilgan, insonlar tomonidan bu soha qanday bevosita o'zlashtirilganligi ham ma'lum qilinadi. Va shu yerda esa bu jarayon keyinchalik mana shu Xitoy davlat hududida davlatchilikning paydo bo'lishi, ya'ni bevosita Xuan davlatchiligida dastlab bu soha juda ham katta mavqega ega bo'lganligi va bu yerda esa ana shu imperatorlar tomonidan bu sohaga juda ham katta javobgarlik bilan, juda ham qattiq qo'llik bilan va juda ham katta ana shu sohani rivojlantirish uchun ichki boshqaruv jarayonini juda ham qattiq qo'li bilan boshqargan holatlardagi ma'lumotlar ham o'z ifodasini topadi va jazo sifatida o'lim jazo
cezası bulan bağlılık bugün ana şu sahanı asrap kalış için cüdeyim katta imkaniyetlerini içki faaliyette onlar kollegenliği hem malum buladı. Şunday bu sırada hem Vizantiya İmperatörü Yüstüven tamamından İpek Kurtu'ya bugün ana şu savda satık işleri bulan bağlılık bugün cariyanlarda cüde katta kızıkış bugün için onlar malum buluşmanı şu sahanı İhtay hududdaki memleketlerden, devletlerden özünün hududdaki alıp giriş için mahsus bir vasıta ana şu rahiplerini cünetişi. Ve şu asasda ise Vizantiya Beyazıda İmparatoru tamamından bana şu sahanı özdeştiriş için rahiplar tamamından İpek Kurtu'nun uruğu kendi tertibde ötülgenliği doğrusu membeler hem bana şu tarihi membelin asaslı Beyazıda malumatlardan biri ikenliğine eksik buladı. Ve bu yurda ise dünya halkları tamamından şu kımmatbaha, nafis, tabii, hamaşıgı bugün talep yıldan yılga ve şu bilen bir gelikte ana şu memleketlerinin asasi membesi sıfatken hamaşıya ayrıbaşlaş faaliyetini hem becergenliği fikrimizin ispatı deyişimiz mümkün buladı. Ve şuna göre yıldan yılga asırlar devamında halklarını asasen şu Xitoyliklarning asasi mülkü, asasi bir vasıta şu yetiştiradigan hamaşası onların farovonligini ta'minlashda ve halkını rivojlanishini, xalqning xalq xo'jaligidagi bir qancha sohalarni bevosita rivojlantirishda ham asosiy manba sifatida ana shu sohaga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar tarixiy mana shu bevosita faktlarning bir asosi deyishimiz mumkin bo'ladi. Bu jarayon esa O'rta Osiyoga, nafaqat O'rta Osiyo xalqlari orqasidan dastlabki Yevropaning boshlang'ich qismi Balkon yarim orolidan o'tib Rimgacha bevosita tarqalgan mana shu soha qanaqa holatda ekanligi mana bugun biz savdo sotiq ishlarini Buyuk İpek yo'lining vazifasi ekanligini aytishimiz mumkin bo'ladi. Chunki İnsanlar devletçilik ortasındaki savda satık işleri fakat kuruklik yolu arkalı, dengiz yolu açılmaganligi. Fakat bana şu karvan yolu arkalı ise bana şu bevasıta memleketten memleketke asasi savda satık işlerinin ana şu cereyanın yönelişi, başlanışı büyük ipek yoluge barıp takıladı. Bana şu dünya memleketler ortasında ipek bevasıta bağlı bugün membelerde ipekçilikten terkalişte bana şu Xitoydagi imperatörge bağlı bugün aile azalarının kızık işleri bilen birge bağlı bugün malum bir yana bitta ma'lumot bor. O'sha malikaning İpek Kurtu'nun bakışı juda yaxshi ko'rishi ve onun bevasıta şu sahaga mehir qo'yganligi ve olingan pilladan özü mato to'qib özü için kerakli bo'lgan turli xil ko'rinishdagi dizayn holatdagi kiyim kechakka bo'lgan ehtiyojini qondirishi ham malika tomonidan mana şu sahaga bo'lgan qiziqishning ma'lum bir belgisi bo'ladi. Ve o ise bevasıta biz aytayotgan o'sha art Stalker'nin yani Sholkovskiy kitobida qoldirilgan manbada Buxoroning kichik amiriga bevosita shu uzatilish holatida malikaning ana shu Xitoy imperatorining qizi bevosita sovg'a sifatida yoki o'zini ana shu sohani rivojlantirish sifatida yashirin holatdagi ma'lum bir holatda soch turmagining orasiga pilla yoki pillaning ichki qismidagi holatdan keyingisi Ipak Qurti urug'ini olib o'tib ketganligi haqidagi ma'lumot ham bu shay sohani rivojlanishida tarixida ma'lum bir holatdagi asosiy ma'lumotlardan bir sifatda tarixda keltirilgan bo'ladi. Mana shu bilan bog'liq bo'lgan yana bir jarayon ana shu O'rta Osiyoga va o'sha hududga kelib tarqalishi Eron davlati orqali, hozirgi Eron hududi orqali bu sohani rivojlanishi va kirib kelishi ham shunga bog'liq bo'lgan tarixiy manbalar ham bor. Bu esa Ipakchilikning qaysi mamlakatda bo'lmasin, bugungi kunda dunyoning qaysi mamlakati shug'ullanmasin, bu sohaning bevosita ana shu tarixi bevosita juda ham katta ziddiyatlarga, juda ham katta bevosita ana shu bugungi kungacha bo'lgan o'sha talofatlarga va asosiy esa bosqinchilik faoliyatlariga ham bog'liq bo'lgan holatdagi tarixiy manbalarda ham aytishimizga to'g'ri keladi. Mana shuning uchun boshqa davlatlarga, mana Janubiy Koreya, Yaponiya va shu kabi davlatlarga esa bevosita bular qabilalarning bir-birlarining ziddiyati va bir-biri bilan bo'lgan bosqinchilik orqali o'sha xalqning mol-mulkning, butun yer-mulkning o'tkazilish holati bilan bog'liq bo'lgan jarayonda ham ipakchilikning tarqalishiga bog'liq bo'lgan mana bu manbalar ham tarixda keltirib o'tilgan. Shunga ko'ra, mana bu yerda esa soch turmagiga va Ipak Qurt urug'ini joylashtirib, Qo'cha Xotan davlati shahzodasiga turmushga chiqishda hozirgi bevosita biz buni aytamiz, Shandun provinsiyasi deb aytamiz, ya'ni bevosita mana shu katta provinsiya hududi oldin Xotan davlati sifatida bevosita faoliyat ko'rsatgan, mana shu joyga o'tishi va sohani bevosita rivojlanishi, tarqalishi mana shu malika orqali ham bevosita ma'lum bir sabab bilan tarixda qolgan ana shu sohaning kengayishiga, tarqalishiga oid ma'lumotlar ham keltirib o'tildi. Endi bu yerda esa Yevropa va boshqa davlatlar bugun yer qit'asining barcha mamlakatlarida ana shu Janubiy Amerikagacha bo'lgan jarayonda sohani rivojlantirish uchun eng muhim
bugün malumatlar, eng muhim tarixiy bosqichlar mana shu asta-sekin ipakchilikni boshqa sohalardan ko'ra insonlar tomonidan tez o'rganilishi va yuqori darajadagi bevosita boylik sifatida qarashi va mamlakatning farovonligi uchun juda ham katta zaxira sifatidagi valyutani yoki bevosita ayirboshlash faoliyatini bajarganligi uchun dastlab Yevropada Belgiya, Shveysariya hozirgi Avstriya, Bulgariya, Vengriya kabi mamlakatlarga kirib kelishi ham mana shu ipakchilik tarixining dastlabki Yevropadagi boshlang'ich rivojlanish belgilariga borib taqaladi. Shu o'rinda esa mana shu sharoit bilan bog'liq bo'lgan biz tarixiy manbalarni faqat tarqalish haqida berdik. Lekin bu tutipak qurti qaysi muhitda, qaysi sharoitda, qaysi bevosita ana shu insonlar tomonidan biologiyasini o'rgangan holatda ular bilan bog'liq bo'lgan ana shu parvarishlash ishlari esa bu iqlim sharoitiga bog'liq ekanligi, tashqi muhitning ta'siri juda ham yuqori ekanligini ham biz bevosita albatta mana shu rivojlanishiga va ipak qurtidan foydalanish holatiga biz manbalarni sizlarga havola etishimizga to'g'ri keladi. Chunki ipak qurti hasharotlar sinfining vakili sifatida tashqi muhit omillariga juda ham bevosita ta'sir ekanligi uchun bularga kerakli bo'lgan o'sha yovvoyi turdagi ipak qurtlari faqat tropik mintaqalarda bevosita insonlar tomonidan foydalanganligi va ularni ko'paytirib kerakli bo'lgan pillarni olish mumkinligi asoslangan bo'lsa, boshqa mamlakatlarda esa buni xonaklashtirilgan bevosita yangi zotlari yoki bevosita zotlardan keyingi faoliyatda ulardan foydalanish tizimi yo'lga qo'yilganligi olimlar tomonidan bu narsa asoslab berilgan. Shu o'rinda esa Avstriya, Vengriya o'sha hukmdorlik faoliyatida ipak mahsulotlariga bo'lgan qiziqish pillachilikda yanada taraqqiy etish uchun Fransiya davlatida, Italiya davlatida mana bu narsa Yevropaning eng yuqori darajaga yetgan mamlakatlari sifatida shu soha bilan bog'liq bo'lgan rivojlanish amalga oshirilgan. Mana shu jarayonda esa bugungi mavzumizda ipakchilikning kelib chiqishi hozirgi Xitoy davlati hududidan toki Yevropaning bevosita eng yuqori bosqichga chiqqan mamlakatlardan biri Rimgacha borib taqalgan bo'lsa, o'sha Vizantiya imperatori tomonidan Yevropaga kirib kelish holatidan keyin bu narsa Janubiy Amerikaga ham, ana shu hindular mamlakatiga ham olib o'tilganligi va u yerda esa sohaga tegishli bo'lgan taraqqiyot ishlari amalga oshirilganligi ham fikrimizning isboti sifatida aytishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi mavzumiz ipakchilik kelib chiqishi haqidagi manbalar e'tiborlaringizga havola etildi. Endi biz 3-chi reja haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz va darsimizni shu bilan yakunlashga ruxsat berasiz. Ya'ni bu soha bugungi kunda xalq xo'jaligini tutgan o'rni juda ham beqiyos ekanligini alohida biz ta'kidlab o'tamiz. Bir qancha sohalarda bugun muhim xomashyo sifatida ishlatib kelinyapti. Dastlab insonlar kiyim-kechak uchun, dastlab insonlar qishloq xo'jaligini rivojlantirish uchun, dehqonchilik va chorvachilik sohasini yuqori darajada taraqqiy ettirish uchun foydalangan bo'lsa, bugun kosmonavtika sohasi, aviatsiya sohasi, shu bilan birgalikda avtomobil sozlik sohasi, tabobat sohasi va farmatsevtika sohasi, parfumeriya sohasi va yengil sanoatning bir qancha sohalarida bu muhim xomashyo ekanligi fikrimning isboti sifatida ayta olishim mumkin bo'ladi. Chunki yuqorida ta'kidlab o'tilgan sohalarda mana shu xom ashyodan foydalangan holatda bugun xalq ehtiyoji uchun, xalq farovonligi uchun mana shu xalq xo'jaligidagi muhim bo'lgan mahsulotlarning eksportbop bo'lgan ana shu mahsulotlarning tayyorlanishi mana shu xom ashyodan olinganligi va bugun foydalanayotganligi ham bugungi mavzumuzning asosiy vazifasi, asosiy maqsadiga qaratilgan desak bo'ladi. Shu o'rinda mana shu kosmonavtika sohasi, aviatsiya sohasi, tababot sohalari, farmatsevtika sohalari, parfumeriya sohalarida mana shu bugungi kunda dunyoning juda ham rivojlangan mamlakatlari bilan birgalikda dunyoning barcha qismlarida o'sha inson uchun kerakli bo'lgan, inson ehtiyojini qondiradigan juda ham muhim bo'lgan mahsulotlarning tayyorlanishi bugun ipak qurtining bevosita o'ragan pillasidan olinayotganligi ham bevosita bu fikrimizning isboti hisoblanadi. Chunki bu tabiiy xomashyo o'zining pishiqligi, nafisligi, chidamliligi, tashqi muhitga ta'sirchanligi, rangini bevosita yuqori darajada olishligi va kiyim kechak bilan birgalikda barcha tayyorlanayotgan mahsulotlarda uzoq yillar o'zini bevosita o'sha yuqori darajadagi xizmat qilishi bilan ham boshqa bevosita tolalardan ajralib turadi. Shuning uchun bugungi mavzumiz ipakchilikning kelib chiqish tarixiga oid manbalar to'liq e'tiboringizga havola qilingan bo'lsa va bugun xalq xo'jaligida tutgan o'rni qanaqa, butun dunyoda 20 ga yaqin davlatlar mana shu soha bilan bog'liq bo'lgan jarayondan foydalanayotgan bo'lsa, ana shu butun dunyo bo'yicha 950-980 ming tonnaga yaqin bo'lgan xomashyo yetishtirilayotgan bo'lsa, bu ham insonlarning ehtiyojini qondirishga bugungi kunda kam ekanligini, jahon bozorida bu xomashyoga bo'lgan talab yildan yilga oshib borayotganligi va o'zining ma'lum bir
judayam yuqori darajadagi biologik xususiyatlar bilan ajralib turishi bugungi mavzumuzdagi asosiy manbalar ekanligini siz mana shu o'rganishingiz kerak, kerakli ko'nikmaga ega bo'lishingiz kerak va sohaning bugungi kundagi taraqqiyoti, sohaning bugungi kundagi mavqei, sohaning bugungi kundagi o'sha istiqboliga mana shu manbalar xizmat qilishligi, mana shu asosda esa davrlar faoliyatidagi texnologiyalarning o'zgarishi, infratuzilmalarning kirib kelishi, sivilizatsiya faoliyatida insonlar tomonidan xomashyodan foydalanish darajasi bugun yuqori darajaga chiqishi innovatsion ana o'sha intellektual mulk faoliyatining asosi deyishimiz mumkin bo'ladi. Shunga ko'ra bugungi mavzumizni bugun e'tiborlaringizga biz bevosita havola etilayotgan manbalarga biz qisqacha to'xtaldik, yetarli darajadagi manbalarni berdik. Bugungi darsimizni bevosita tugashdan oldin siz yetarli darajadagi ma'lumotlarni yanada siz o'zingizga o'rganish uchun, kerakli vazifalarni bajarish uchun, ma'lum bir ma'lumotga ega bo'lish uchun yuqoridagi adabiyotlardan foydalansangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu adabiyotlar hammasi yangi adabiyotlar va tegishli ma'lumotlar to'liq bayon etilgan va sizlarning bilimlar olishingizga, sizlarning yetarli ko'nikmalarni olishingizga barchasi talab darajasidagi darslik va adabiyot ekanligini biz bevosita to'liq ayta olishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi mavzumiz e'tiborlaringizga havola etildi va xayrlashishdan oldin sizga mana bugungi mavzu bo'yicha etilgan ma'lumotlar asosida uyga vazifa savollarini va shu mavzuni o'rganish uchun mustahkamlash uchun tegishli bo'lgan mavzuni mustahkamlash savollari e'tiborlaringizga havola etiladi. Bu mavzuni yoritishda tegishli bo'lgan manbalarni siz yana bir bor o'sha Toshkent davlat agrar universitetining masofaviy ta'lim tizimi model tadavvus saytidan bevosita to'g'ri qabul qilasiz va siz buni ko'rish bilan birgalikda mana shu darsda olingan berilgan ma'lumotlarni sizda agarda savollar tug'ilsa, agarda sizda bevosita takliflar bo'lsa, to'g'ri jo'natishingiz mumkin. Biz sizga tegishli vaqtda va sifatli holatda ma'lumotlarni bevosita mana shu sayt orqali javobni qaytara olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi navbatdagi ma'ruzamizda uchrashguncha xayr deb qolamiz.